Kelajakka qadam. Bu dastur orqali bitiruvchi yoshlar o'z tadbirkorlik g'oyalarini amalga oshirib, yangi ish o'rinlarini yaratishni boshlashdi. Mazkur loyihaning Farg'ona viloyati bosqichidan muxbirimiz xabar qiladi. Yoshlik orzularga to'la palla, qalbdagi ishtiyoq esa cheksiz. Albatta, bitiruv ostonasida turgan oliy ta'lim muassasalarining har bir talabasini o'ylantiradigan savol bor. Ertaga qaysi yo'lni tanlayman? Mehnat bozorida o'z o'rnimni topa olamanmi? Yoki orzuyimdagi biznesni boshlash imkoni mavjudmi? Bugun ularga ishonchli, aniq va umidbaxsh javob bor. Chunki yoshlar salohiyatiga ishongan davlatimiz rahbari ularga yo'l ochib berayotgan tizim, imkoniyat va qo'llab-quvvatlovchi muhit yaratdi. Endi tanlash qo'rquv emas, faxr. Endi kelajak shubha emas, aniq manzil. Birgina oliy ta'lim tashkilotlari bitiruvchilarining ishga joylashishiga ko'maklashish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qarori orqali ko'plab yosh avlod vakillari bugun tadbirkorga aylanib, tengdoshlarini ish bilan ta'minlamoqda. Gap shundaki, qarorga ko'ra kelajakka qadam dasturi amalga oshirildi. Birinchi kiritimiz kelajakka birinchi qadam deb nomlanadi. Ijtimoiy soliq to'lab o'z-o'zini band qilgan oliy ta'lim bitiruvchilari uchun ajratiladi. Kredit summasi 10 million so'mmagacha 18 oy muddatga 3 oy imtiyozlar bilan ajratiladi. Foiz stavkasi 21%. Ikkinchi kreditimiz kelajak uchun start deb nomlanadi. Yakka tartibdagi tadbirkor yoki yuridik shaxs tashkil etgan oliy ta'lim bitiruvchilari uchun ajratiladi. Uchinchi kreditimiz yorqin kelajak sari deb nomlanadi. Yakka tartibdagi tadbirkor yoki yuridik shaxs tashkil etgan oliy ta'lim bitiruvchilari uchun ajratiladi. Kredit summasi 1 milliard so'mmagacha ajratiladi. Birgina Farg'ona viloyati misolida tahlil etadigan bo'lsak, 2025-yil davomida kelajakka qadam dasturi doirasida bitiruvchi talabalar uchun 18 milliard 808 million so'm imtiyozli kredit mablag'lari ajratilib, 523 nafar yosh o'z biznes loyihasini amalga oshirdi. Bu orqali esa 600 ga yaqin yangi ish o'rni yaratildi. 2026-yil davomida kredit summasi 30 milliardga yetkazish ko'zda tutilgan, 1,5 mingga yaqin yangi ish o'rin yaratilishi rejalashtirilgan. Sanjarxo'ja Tillaxo'jayev 2025-yilda Farg'ona davlat universitetini muvaffaqiyatli tamomlab, orzularini o'zi tug'ilib o'sgan maskani bilan bog'ladi. Sanatoriylarga boy, tabiati bilan mashhur Chimyon qishlog'ini sayyohlar uchun yanada jozibador manzilga aylantirish uning oliy maqsadi edi. Shu orzu yo'lida kelajakka qadam dasturi unga ishonch va imkoniyat eshiklarini ochdi. Iqtisodiyot yo'nalishini bitirib tugatdim. Bitirib tugatishimda menga kelajakka qadam loyihasi tanishtirildi. 1 milliard ushbu loyihadan pul ajratish haqida so'rov bildirganimda menga ijobiy javob berishib, 1 milliard kredit berildi. Men bu loyihadan samarali foydalandim. Kelajakka qadam bu shunchaki loyiha emas, bu yoshlarning orzularini haqiqatga aylantirish dasturi. Endi o'qish tugadi, nima qilishim kerak degan savol yo'q. Endi har bir yoshning aniq yo'nalishi, rejasi va imkoniyati bor.